Avvalan bar assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan har doimgidek Bejonimiz kanal admin bo'ldi. Azobunachilar, bugungi damazimizni chelakka berib yuboryapmiz. Samarqand chelak chelak a. Bitta salomlashib qo'ying falon. Assalomu alaykum. Qanday opa, shu mashinamiz yoqdimi? Albatta, mashina yoqdi. Yangi salondan chiqdi. Sizga narx-navolar yoqdimi? Kredit. Kreditga olyapsiz? Ha, kreditga olyapman. Albatta. Boshlang'ich to'lov ma'qul. Ha, arzon chiqyapti. Mana obunachilar, mana damazimiz opamiz kreditga olyapti. 2500 dollar mana boshlang'ich to'lovini to'lab, xolamiz bugun mashinani mana minib ketyapti. Hozir minib ketadi mana nomerlar xola. Yaxshi kunlarga mining. Damazingizni. Nima deysiz, bir yurtdoshlarga aytib qo'ying, arzonmi bizning kreditimiz? Boshlang'ich to'lovi arzon, ma'qul. Ma'qul. Hamma olsa bo'ladi, boshlang'ich to'lovi arzon. Har oy to'lovi ham juda arzon, ma'qul keldi. Valyutada chiqaryapsiz, dollar kursida. Valyutada, ha. Ma'qul keldi bizga. Ha. Sizning tex pasportingizmi mana? Mana Damas tex pasporti. Yaxshi kunlardan mining. Rahmat. Nasib qilsa boshqa yurtdoshlarimiz ham olish nasib qilsin har biringizga. Hammaga nasib qilsin. Hammaga nasib qilsin. Bo'ldi. Aka bo'ldi, minib ketavering.